Namanganda bunday joy borligini bilarmidingiz? Deyarli 90% yoshlar bunday joy borligini bilmaydi. Bu joy Yangi O'zbekiston yoshlar ziyo maskani. Bugun sizlar bilan shu joy haqida gaplashamiz. Bu yerda 70 mingdan ortiq an'anaviy va 2300 dan ortiq elektron kitoblar bor. Siz istagan metodikangizni olib, yorug' va qulay joylarda mutolaa qilishingiz mumkin. Birinchi qavatda bolalar uchun mo'ljallangan kitoblar hamda shaxmat maydonchasi mavjud. Ikkinchi qavatda diniy kitoblar, badiiy kitoblar va ilmiy adabiyotlarni topishingiz mumkin. Xorijiy adabiyotga qiziquvchilar hamda kompyuter bilan ishlashni sevuvchilar uchun 3-qavat ayni muddao. O'zingizni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, bir marotaba bo'lsa ham ushbu joyga kelib ko'ring.